Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, kanalimizga xush kelibsizlar do'stlar. Bugun sizlar bilan men TSB Master Uz obunachilar. Xo'sh, hammaga rahmat do'stlar. Уже ko'p layklarni bosib tashlabsizlar, kommentlar ham ko'payibdi. Obunachimiz yozibdilar, Tatsumaki yoki Chin Temperorda qilinglar deb. Xo'sh, men ikkalasini ham qilib beraman. Ikkalasini ham qilib beraman. Qani bo'lsa vaqtni cho'zib o'tirmaymiz. Ungacha sizlar like va obunani bosib qo'yinglar. Qani ketdik, go. Boshladik. Ye, ha, uzr. Ye? Nima bu yurmayapti hozir? Ye. Obunachilar, uzr, sal bug bo'lib qolibdi o'yin, ammo обновление kelganiga. Hozir bu o'yinchida o'xshardi obunachilar. Hozir qarab turinglar hozir. Nima deydi hozir? Obunachilar hech kim yo'q hozir. Kimni chaqirsam ekan deb turuvdim, hozir hech kim yo'q. Kimni qo'shilib qolsa hozir to'xtanglar, kim onlayn o'zi menga ana qilib berib turadigan. Jim turib beradigan hech kim yo'q hozircha. Da, hech kim yo'q. Mana buni ishlataveramiz. Ishlataveramiz buni obunachi. Keyin bu obunachilar Chin Temperorda hamma anaqalarda, mana bu charasilar har xil qobiliyati bor. Saytda mana ikkita ustoladi. Garoniki jon to'lib qoladi. Monster Garo bo'lsa, ana o'zi uroni kuchayadi. Genosiki to'lib ketaveradi. Sonicniki ana soya o'xshash nimadir oladi. Metal Bet ursangiz ultimate to'lib ketadi. Blade Master bo'lsa olov yonadi. Hamma Wild PCTski degani borku, o'sha qalqon oladi va martel atish bildinglar, ajr holat. Chin Temperor bo'lsa bu mexanizmlarni almashtiradi. Undan hero bo'lsa, ana ultimate to'lsa darrov tiklanib oladi-da, jonini to'ldirib yuboradi. Xo'sh, mana boshladik, mana. Obunachilar qotib qoldi, o'zinglar yotqizasizlar bir bora qilib endi. Ye, obunachilar. Xullas, combo cho'ta o'xshamayapti. Bu mani keldi endi obunachilar hozir o'xshaganda hozir zo'r bo'lardi. Xo'p. Keyin qaranglar, mana 3 ta varianti bor. Uni tepadan qilishinglar kerak bo'ladi. Tushundinglarmi? Mana mana. Hozir. Variantini tepadan qilish kerak-da obunachilar, endi uzr. Qilib bera olmayman. Qot o'zi hozir yomg'ir yog'ib tashladi yomon. Va, mana ishlamagan endi. Mana obunachilar. Xo'sh, endi sizlarga Tatsumakini o'rgatib qo'yaman. Oson u ham, juda oson Tatsumaki endi. Boshqalarnikiga qaraganda osonroq. Obunachilar endi yuzimni ko'rsata olmadim. 50 ta obunaga chiqsak, yuzimni ham ko'rsataman, stream ham yoqaman, keyin streamda любой obunachimga, любой random tushib qolgan obunachimga ana beraman, nima deydi? Pass case beraman. Zombi menni olib beraman unga. Xo'p, boshladik. Qani bo'lmasam go obunachilar, xo'sh, variant deb qo'yibdi. Variant deganda mana tepaga ko'tarish kerak bo'ladi. Mayli, boshladik. Qaranglar. Voy, vaqtida turib qoldi-da bu ham. Ye, obunachilar savol. Hozir ko'rdinglarmi? Hozir men cho'ta jonim ketib qoldi. Yo'q, qanaqasiga jonim ketib qoladi meni hozir? Ko'rdinglarmi? O'yinda bagni olib tashlamagan bu обновление qilishga qilib. Voy, eshaklar. Voy, ko'rdinglarmi? Obunachilar, hozir menda bug bo'lib qoldi. Bu maniki-ku, maniki hujum qilmaydi-yu. Da boshladik. Agar videoda qotgan bo'lsa, hop, obunachilar bu variantni sakrashinglar kerak bo'ladi bunda. Voy, xullas obunachilar ishqib o'xshadi degan umiddaman. Hozir cho'ta o'xshata olmayapman. O'yinchi bo'lganda zo'r o'xshardi. Hozir o'xshata olmayapman. Bugun yana bu уже ikkita kombo chiqardim. Hozir yangi shorts video joylayman. Unga qiziqarli faktlar qo'yaman TSB haqida va bilib olasizlar. Xo'sh, obunachilar, video yoqqan bo'lsa, xayrlashib qolamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.